Hurmatli Xorazmlilar, Xonqalalar. Bilasiz, hozir bu yerni topinglar deganim bilan foydasi yo'q. Ne deman men? Bu joyni topinglar deb aytsak edim, baribir bilasizlar, chunki bu yer Damiz. Ertaga Xudo xohlasa juma kuni, juma kunida bu yerimizda hamma vaqt har juma aksiya bo'ladi, bilasizlar. Ana eshigimiz sizlar uchun har doim ochiq. Bunda telefon raqamlar доставка uchun. Доставка uchun telefon raqamlari 97 655 68 68. 4 xil somsalari bor va bu yerda gamburglari bor ana. Ana. Shunda kelaversa sog'liq bo'lsa, ertaga juma aksiyasida har gamburgda necha so'm bo'ladi? 3000 so'm arzon bo'ladi. Bugun masalan 15 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, ertaga juma kuni 12 ming so'm bo'ladi gamburg. Ha, bemalol kelaverasiz o'rtoqlar. Ana somsalar. Somsam o'rtoqlar, ina hozir soat necha oldi? Soat 1 oldimi? Обед chi? Ava. Birda o'tibdi. Somsa qolmaydi уже yana qarang. Azonda yapilgan ikki tandir. Shundan yana qolgani ozgina qoldi. Ardında kalmadı. Ha, argında kalmadı. Bunda bayna. Gap yo'q. Novulari qoldi endi bunda. Necha somsalar qoldi? 4 kilo somsa chiqib turibdi, to'g'rimi? Ha. Kadi, kartoshka, tovuq go'shti, mol go'shti. Hozir bu yerda tovuq bilan kartoshka qoldi. Ha, tovuq tane. Bilan kartoshka. 4 tane kedi kaldı. Aha. Kadi ham zo'r yetib turibdi hozir, ha? Necha so'mmi endi bularning baholari? Bugün mal go'shti 13, tovuq 9 ming so'm, kartoshka kedi 7 ming so'm. Ha. Ertaga Xudo xohlasa go'sht 12 bo'ladi, tovuq 8, kartoshka kedi 6 ming so'mdan bo'ladi. Aha. Gamburg qancha so'm bugun? Kabuklar yupqalarni qalinglarni qalinglarni bugun 15 dan, Ava. Patillar, kulcha Ava. 20 ming so'm, обычный patil 17 ming so'm, o'rama 32 ming so'm, lavash 35 ming so'm, pitam 32 ming so'm. Ertaga Xudo xohlasa nasib bo'lsa juma kuni yupqa non, qalin non 12 ming so'mdan bo'ladi. Patillar kulcha 17, обычный patil 15 ming so'm bo'ladi. Ana. Xullas, Lavashlar bahosi o'zgarmaydi. Xullas bemalol kelaverasiz o'rtoqlar. Somsalarni Gamburgdan baholarini aytib o'tdilar. Bugungi baho va ertangi juma aksiyani baholarini ham aytib o'tdilar.